Rossiyada yurgan vatandoshlarimiz diqqatiga. Bilasizlar, hozir dollar kursi juda ham yuqori. Agar siz Rossiyadan turib O'zbekistonga, Qirg'izistonga, Qozog'istonga va Tojikistonga eng arzon kurslarda dollar yubormoqchi bo'lsangiz, unda Play Market yoki App Store'ga kirib, yubor ilovasini yuklab oling va sinab ko'ring. Hali bizga rahmat aytasiz. Bismillahirrohmanirrohim. Oshkora ilm va maxfi ilm. İlim iki xil bo'ladi. Oshkora va maxfi ilm. Oshkora ilm o'zi uchga bo'linadi. Birinchisi 5 ta his qilish a'zolari bilan o'rganiladigan ilmlar. Ayrim ulamolar bu ilmni hissiy ishonch deb atashadi. Ko'zimiz bilan ko'ramiz, jasadimiz bilan haroratni his qilamiz, quloqimiz bilan ovozni eshitamiz. Demak, his qilish a'zolari bilan bilib olinadigan narsalar bular hissiy ishonch deyiladi. İlimni birinchi ko'rinishi. Bundan tashqari inson ta'lim orqali o'rganadigan ilmi ma'rifat ham bor. O'qib eshitib. Astad billah. Inna fi zalika la zikro liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Albatta bunda ogoh qalb egasi bo'lgan yoki o'zi hozir bo'lgan holda quloq tutgan kishi uchun eslatma ibratlar bor. Oshkora ilm birinchisi hissiy ilm, ikkinchisi eshitish orqali o'rganiladigan ilm, uchinchisi aqliy istidlol. Inson aqlini ishlatib, tafakkur qilishi bilan topadigan ilmi. Demak, hissiy xulosa, xabariy xulosa, aqliy xulosa. Hissiy ilm, xabariy ilm, aqliy ilm. Demak, oldimizda oshkora va maxfi ilm turibdi. A'zolar bilan his qilinadigan, eshitib o'rganiladigan, aql yurgizib o'rganiladigan ilmlar hamda istinbot orqali keladigan, tajriba orqali o'rganiladigan ilmlar. Mana amila bima alima awrasahu Allohu ilma ma lam ya'lam. Bizni mana shu silsila darslarimizdagi ikkita hadis asosiy. Birinchisi nima edi? Man arafa nafsahu arafa robbahu. Kim o'zini tanisa, keyin Robbisini taniydi. Kim o'zini tanisa, keyin Robbisini taniydi. Biz o'zimizni, siz bilan bizga o'zimizni tanitadigan ilmni o'rganyapmiz. Ikkinchi hadis mana shu hadis. Kim bilgan ilmiga amal qilsa, Alloh taolo u inson bilmagan ilmini xabarini unga nima qiladi? O'rgatadi. Biz bilgan ilmimizga amal qilyapmizmi, yo'qmi? Demak, ilm martabasini o'qiyapmiz birodarlar. Xo'p. O'tgan darsimizda ilm va hol degan ikkita narsani o'rgandik. Ilm yaxshi ekanmi, hol yaxshi ekanmi? Ilm yaxshi ekan. Hol bu inson o'zini saodatli his qiladigan, saodatni his qiladigan holati, ki nafsiy holati xotirjamlikda. Aytdik, hol insonni faqat o'zi uchun berilgan narsa, hol faqat senga foyda qiladi. Yon boshingizlarga foydasi yo'q. Uni o'rgata olmaysan. Uni ulasha olmaysan, uni sota olmaysan, u faqat senga foyda qiladi. Va aytdik, hol doim bir xil bo'lmaydi. Hol o'zgarib turadi. Ammo ilm esa Alloh azza va jallaning roziligi uchun xolis o'rganilgan ilm. Agar inson mana shu ilmga erishsa, Alloh unga ilmni ham beradi, boyagi holatni ham beradi. Ilm osmonda ichida suvni to'ldirib ketayotgan yomg'irli bulutga o'xshaydi. Yomg'irni tashlab ketar ekan, suvni tashlab ketar ekan, tog'i toshga, cho'lga, daraxtga tegadi, butun borliq foydalanadi. Shuning uchun inson o'zini holatini la zo'r qilib, o'zini ruhoniyati bilan ovora bo'lib, hech kim bilan ishonmasdan burchakda ibodatini qilib o'tirganligi qayg'ida-yu. Ilm o'rganib turib, millionlagan odamlarning qalblaridan o'rin olgan qadi. Birodarlar, ilm holdan afzal bo'ladi. Ilm holdan afzal bo'ladi. Aytdik, kishi bilgan ilmiga amal qilsa, Alloh taolo u bilmagan ilmlarni unga nima qiladi? O'rgatadi. Ilm majlisida o'tirdingizda nomahram ayolga qarashlik harom ekanligini bildingiz. Gaptashishlik yomon narsa ekanligini bildingiz. Qo'yingki, gunoh amallarni qilmaslik kerakligini bildingiz. Endi shu bilgan ilmingizga amal qilsangiz, Alloh sizga bir o'zini marhamatini ato qiladi. Nima edi u? Maxfi ilmni beradi. Maxfi ilmni beradi agar bilgan ilmingizga amal qilsangiz. Mana ikkinchi ilm.
Birincisi aşkara ilim, ikincisi mahfi ilim. Mahfi ilim, kalp ilmi. Bu hakkında bir söz cüdeyen bir acayip güzel buladı. Aşkara ilim alışık için madrasa gerek, mutaala gerek, yotlaş gerek, eşitiş gerek, imtihan kılış gerek. Şimdi bana şu örgengen ilmimizde amal kıladığım bu sek, Allah Ta'ala bana şu mahfi ilimde sizden bizge ata kıladı. Bilesin mi bu mahfi ilim kaysi kalpge veriladı? Kaysi kalpte payda boladı bu ilim? Bu pakize kalplarda boladığın. Pakize kalplarda gelip urnaşadığın ilim. Allah Ta'ala Kur'an'ın ayet ediyor. Estağfirullah. La yemassuhu illal mutahharun. Allah Ta'ala ayet yaptı. Kur'an'ı fakat gene pakize insanlar gene ne kıladı? Üçleydi. Kalp ilmi sizge gelişlik için, mahfi ilimge gebolişlik için kalbiz pakize buluşlik gerek. Aşkarı ilimlerde narkı kitap, domla, madrasa, mutaala, takirallaş, yadlaş, egzamin. Narkı şu, u nakti dolasız bu ilimli neticesi kellezde kaladı. Kalbge belirlediğin mahfi ilimli narkı pakize kalp. Pakize kalp kimde buladı? Pakize ceset egesidir. Cesedinizi haramdan tozaladınız, kalbiniz pakize buldu, bilgen ilminizi amal kıldınız, şimdi sizge Allah Ta'ala mahfi ilimde verildi. Allah Ta'ala aytadı, ey bendem, uzak yıllar, köp yıllar devamında halayıkının közü çıkardığın cahini tozaladın. Hayırını? Cesedini tozaladın. Menin nazarım çıkardığın cahini tozaladın mı? Allah Ta'ala sizlerin suratlarınızı, cesedlerinizi karamaydı, dediler Resulullah. Sizlerinin kalplerinizge ve amellerinizge kareydi. يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ اِلَّا مَنْ اَتَ اللّٰهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. O gün, kıyamet gün. Şimdi gün ki, insanın ne malı dünyası, ne bala şakası fayda vermiydi yan gün. Bu nasıllar fayda vermiydi o günde? O günde ne fayda verirdi? Eğer ana şu gün ki insan, pakize kalıbılan ki yan bosa. Kalbini pakize kılıp borgen bosa, şu kalbi onge fayda verirdi. Men namaz okumaganimda zato dilim toza, eşken sizlara. Lekin bu gapni gapiradiganlar ozayib ketdi, alhamdulillah. Çünkü pokiza kalp egasi agar haqiqatan pokiza bo'lsa, amal qilar edi. Bu ilim, mahfi ilim, toza jasadlardagi pokiza kalpdagina paydo bo'ladigan ilim. Toza jasad nima edi? Harom yemagan jasad. Ya sa'at atib mat'amaka takunu mustajaba da'va. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Sa'd ibn Abi Waqqas'ga, ey Sa'd, taomingizni, luqmingizni pokilang, duosi mustajob odamlardan bo'lasiz dedi. Tushunyapsizlarmi? Duoingiz mustajob bo'ladigan maqomga yetsangiz, demek ulug' narsaga erishdingiz. Katta narsa berildi. Endi katta narsaga erishishlik uchun katta mehnat qilish kerak. Luqmani halol qilishlik demak oson ish emas ekan birodarlar. Ma'qul mu? Bismillah deyseniz de halal bop kalır mıydı? Hemen yok. Razı mende birken bu seyir halal bop kalır mıydı? Razı olup yerdi. Mecbur bu genden. Mustar. 10 somli telefonda hep geledi. 9 som gelip 10 som satasız. 1 som payda kılardıyız. Şimdi bir adam geldi de pulge muhtaçlıkiden 7 somge verişken razı buldu. 5 som bir yer verirseniz alamam deyiz. Degen de razı olup yerdi. Alıp siz 10 somge satasız. O razı olup verdi, doğru mu? Şu pul halal mı sizge? O nailacılığından razı oldu da o çi. O mustarının savdası değil adı. O razı olup vergen diyem haram boladı sizge. Şimdi bunu ka haram deyip koyup durup, savdada yalan diye yapıp koyup durup, ha? Hıtaydın esasını kere izgide satıp durup, yani namaz okuydu yani. Mahfi ilimge, kalp ilmige erişlik için buradalar insan riyazatta buluş gerek. Halis riyazatta. Riyazat ne mi? Riyazat Allah'ın zikri, nafil namaz, kıyamun layil, Kur'an tilavatı, mahlukatlar hizmetleri. Manaşı işlerini ulamalar riyazat deydi. Halis riyazat. Adamların hizmeti de turuşluk hem riyazat kekiradı. Adamlarga faydalı insan buluşluk hem riyazat kekiradı. Fakat o adamlarga qilayotgan xizmatingizda
Allohning roziligidan boshqa narsani maqsad qilmang. Toza jasad, pokiza qalb, xolis riyozat, oliy himmat, quloq tutishlik mana shular maxfi ilmning ayrim shartlari. Payg'ambarimiz aytibdilar: "Man amila bima alima." Kim o'rgangan, bilgan ilmiga amal qilsa, avrasohullohu ilma ma lam ya'lam. Alloh bu banda bilmagan ilmlarni joylab qo'yadi qalbiga. Astagfirullah billah. Ya ayyuhallazina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan va yukaffir ankum sayyi'atikum va yaghfir lakum wallohu zul fadlil azim. O'zi mana shu oyat bizga bir umrlik dars. Ey iymon keltirganlar, agar Allohdan taqvo qilsanglar, qo'rqsanglar, har bitta ishingizda, har bitta ishda, savdoda Allohdan qo'rqib yolg'on gapirmayapsiz. Hech kim ko'rmaganda ko'zingiz harom narsadan ko'zingizni tiyyapsiz. Allohdan rosakamiga qo'rqsanglar har bitta ishingizda nima bor sizlarga? Yaj'allakum furqona. Sizlar uchun furqonni beradi. Nima u? Furqon haq bilan nohaqni ajratadigan hidoyat. Alloh nurni beradi. Furqonni ulamolar nur deydi. Ki ana shu furqon bilan Alloh taolo sizga oqni oqligini ko'rsatadi, qorani qoraligini ko'rsatadi. Ziyofatga keldingiz, o'tirdingiz, oldingizda dasturxon turibdi. Shab-shat o'chib qoldi, qop-qorong'i xona bo'ldi. Dasturxondan biror narsani ola olasizmi? Ko'ra olmaysiz-a? Bo'lmasam xilma-xil yeydigan narsalar turibdi, meva-cheva turibdi, har xil rangli, har xil shakllik, har xil bir masofada, likopda, vazada xullas turibdi. Qali qiyom bor, somsa bor, qaymoq bor. Qo'lingizni uzatgani qo'rqasiz. Nimaga? Biror narsani ontarib olmay. Qo'limni qiyomga tiqib olmay. Nima uchun qo'rqyapsiz? Yorug'lik yo'q. Chiroq loppati yongandan keyin mana hamma narsa ko'rinadi. Xuddi shunga o'xshagandek. Agar siz Allohdan taqvo qilsangiz, Alloh sizga furqonni beradi, nurni beradi. Uni nurida hamma narsani o'zini rangida ko'rishni boshlaysiz. Nimaga odamlar bir xato ishni qilib, pachaqi chiqib ketganligini ko'rib boshqalari ibrat olmasdan o'sha ishni takrorlayveradi. Ko'rmas, jinni emas. Bir odam zulm qildi, mansabdorida yoki qandaydir qo'lida quvvati bor edi, zulm qildi odamlarga. Haligi odam 1 yil, 2 yil o'tgandan keyin halok bo'ldi. Vayron bo'ldi dunyoda. Endi uni orqasidan shu mansabga o'tirayotgan odam ko'rib turib shu ishni yana qilaveradi. Nimaga qilyapti uni, bilasizmi? Mana shu furqon yo'q. Mana shu nur yo'q. Alloh bergan nur bo'lganida to'xta. Mana ishni qildi, oqibati manaqa bo'ldi. Mana odam manday qildi, oqibati bunday bo'ldi. Shuni qilmay deradi. Lekin u nimaga shu gapni aytib o'zini bu ishdan to'xtatmayapti? Nima yo'q? Endi tushunyapsizlarmi nimaga odamlar o'tgan safar bosib turib tarag'ni bosuvdi, yer tarag'di. Sop kelib peshanasiga urdi. Dars olish kerak u inson. Keyin yana xuddi o'sha tarag'ni kelib bosaveradi, yer tarag'di, peshanasiga kalta yeyaveradi. Nimaga bosyapti har safar? Alloh unga mana shu nurni bermadi. O'shuning uchun odamlarda bitta xatoni qilib turib pachaqi chiqdi. Keyin yana shu ishni qilayotganini ko'rib turib hayron bo'lmanglar. Alloh unga shu nurni bermadi. Uni ko'zi ochilmadi. Ey iymon keltirganlar, agar sizlar Allohdan qo'rqsanglar, sizlarga furqonni beradi. Haq bilan nohaq narsani ajratadigan ilmni, nurni beradi. Bizda shu nur bormi, yo'qmi? Bizda shu nur bormi, yo'qmi? Dada, mana sotaylik 300 prosent ekan ishi. Balam bo'lmaydi dedi. Haram bu dedi. Dada, mana qilaylik, qo'y balam dedi. Haligi bola ko'rdi, hali nuri yo'q. U dadani o'sha nuri peshanasida ko'zi ochilib qolgan. Kaltaga yorib, kaltaga yorib Alloh taolo nurni ochib qo'ygan, qo'y balam dedi, qima dedi. Ananı qarang yuribdi-yu, mananı qarang yuribdi, tek qo'y dedi. Ko'rasan dedi. Oradan 5-6 yil o'tgandan keyin nima dedi? 20 ga kirgan bola sal ko'cha-ko'yga ahli yetib qoldi, pul topish ahli yetib qoldi-da. Dada, mana qilib mo biznes qilaylik deydi. Balam qo'y deydi. Mana qilaylik, balam qo'y deydi. Xullas onasiga kelib aytadi, dadam hech narsaga ahli yetmaydi deydi.
yüreği hem yok, parasatı hem yok dedi. 32 kere de hali yiğit. 32 kere 10 yıl yani aşçı yaşadı da. Dadasını etken bazı nasalarını hayatta körüştü başladı. Dadam hem ahli yeterken bu nasalar ya dedi. Şimdi 40 kere de bu yiğit. 20 yıl yaşadı. 20 yaşadan ki. Karasa dadasını hem etken gepleri doğru çıktı. Dadam hem yoktu belirken. Degen de dadası ölü koyan bularken hoca. Çünkü otası hayat degen dershanadan ders alıp öşü nürge gibi koyanıdı da. Bu Furkan degen ilimli ulamalar bazı da nür deyişadı. Bazı da basirat deyişadı. Bazı da ilham deyişadı. Bazı da hikmet deyişadı. Koyun ki takva aksiz. Bilgen ilmizge amal kısiz. Allah Ta'ala sizge bilmegen ilmizge örgatadı deyaptı. Agar taqvo qilsangiz, bilgan ilmingizga amal qilsangiz, Alloh taolo sizga Furqonni beradi. Furqon nima ekan? Nur, basirat, ma'rifat, ilhom, hikmat. Ma'rifat, ilhom, basirat, hikmat, nur bularni bari Alloh taolo boyagi oyatda va'da qilgan Furqon deyiladi. Ilm kasbiy bo'ladi yoki ishroqiy bo'ladi. Kasbi ilmning narxi bu kitob, domla, madrasa, mudorasa, takrorlash, yodlash, ekzamen topshirishlik. Ishroqiy ilmchi. Ishroqiy ilmning narxi nima? Mana shu darsimizda shuni suhbat qilmoqchimiz birodarlar. Agar seni birodar qalbingda gina kudurat turgan bo'lsa, hasab bo'lsa, kibr bo'lsa, bunaqa qalbga Alloh taolo o'zini bu nurini ato qilmaydi. Bunaqa qalbga Alloh taolo hech qachon nazar solmaydi, tajalli qilmaydi. Bunday qalb egasiga Allohning tuhfasi berilmaydi. Qalbing Robbing uyi bo'lish uchun uni tozala. Agar ana shu nurga ega bo'lishni xohlaydigan bo'lsang, qalbingni pokiza qil. Jasad toza bo'lsin, rizqing halol bo'lsin, luqming toza bo'lsin. Agar kasbing halol bo'lsa, jasading toza bo'lsa, nafil amallar bilan mashg'ul bo'l. Kasbiz halol bo'ldi, jasadingiz toza bo'ldi, qalbingiz toza bo'ldi, endi nafil amallarni ko'paytiring. An Abi Hurayra radhiyallohu ta'ala anhu anna Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qol Allohu ta'ala Man adali waliyan faqad adantuhu bil harb. Hadisi Qudusi. Kim menga do'st bo'lgan bandamga dushmanlik qilsa, taqiq men u odamga urush e'lon qilaman. Olimlar Allohning valilarimi, valilar emasmi? Olimlarni g'ibat qilmanglar. Olimlarni go'shini yemanglar. Ilmli odamlar haqida yomon gapirmanglar. Gapirsanglar yaxshi gapiringlar, bo'lmasam umuman gapirmanglar. Kim mening do'stimga deyapti Alloh taolo. Adovat qilsa, taqiq bu odamga qarshi men urush e'lon qilaman. Wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Banda menga men unga farz qilgan amallarni qilgandek boshqa amallar bilan yaqin bo'la olmaydi. Ya'ni Alloh taologa mahbub bo'lishligini, Allohga yaqin bo'lishlik uchun birinchi navbatda farzlarni bajarishlik kerak. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. Banda nafil amallarni qilib menga yaqinlashib kelaveradi, nafil amalni qilib yaqinlashib kelaveradi, to shu bandani yaxshi ko'rib qolaman. Nafil amalni ko'p qilgan bandani Alloh yaxshi ko'raman deyapti. Endi yaxshi ko'rib qolsa nima bo'ladi? Fa iza ahbabtuhu. Agar shu bandani yaxshi ko'rib qolsam, kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi. Shu bandaning eshitadigan quloqi o'zim bo'laman. Va basaruhu allazi yubsiru bihi. Shu banda ko'radigan ko'zi men bo'laman. Va yadahu allati yabtishu biha. Shu banda ushlaydigan, ishlatadigan qo'li men bo'laman. Va rijlahu allati yamshi biha. Shu banda yuradigan oyog'i men bo'laman. Nima degani bu? Alloh yomon ko'rgan narsani ko'zi yomon ko'radigan bo'lib qoladi. Allohga yoqmaydigan so'zlarni quloqi eshitishni xohlamay qoladi. Allohga yoqmagan narsani qilmaydi qo'li bilan, Allohga yoqmagan joyga bormaydi oyog'i bilan. Endi shu ishlarni qilsa, yaxshi ko'rib qolsam nima bo'ladi? Va in salani la utiyanna. Agar shu banda mendan so'rasa, aniq ato qilaman. Va in ista'aza bi a'tuhu. Agar panoh tilasa mendan, albatta panoh beraman.
Tushunali mi? Nafil amallarni ko'p qilishlik Allohning muhabbatiga sabab. Sunnatni ko'proq o'qinglar birodarlar. Nafil bo'lgan zikrlarni ko'proq aytib yuringlar birodarlar. Bu Alloh taolaning siz bilan bizga bo'lgan muhabbatini kelishiga sabab bo'ladi. Endi Alloh sizni yaxshi ko'rib qoladigan bo'lsa, siz ikki dunyoda yutdingiz. Ma'rifat, ilhom, basiro, hikmat, nur deb atalgan ilmga, Furqonga yetishga harismisan? Unday bo'lsa narxini to'la. Uni narxi nima ekan? Toza jasad, pokiza qalb. Harom xarishdan, harom luqmalardan toza bo'lgan jasad, gina, kudurat, hasad, adovat degan kasallardan pokiza qalb. Assalomu alaykum va rahmat. Assalomu alaykum yurtdoshlar. Uzmigrant servis sizga o'zining xizmatlarini taqdim etadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir deportatsiya yoki zabrit olgan bo'lsangiz, kimga tekshirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz? Albatta, bizda hamma ma'lumotlar garantiya asosida tekshirib beriladi. Agar sizda deportatsiya yoki zabrit bo'ladigan bo'lsa, qachon, kim tomonidan qo'yilgan, nima sababdan qo'yilganligi, qaysi statya bo'yicha qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi hamma ma'lumotlar to'liq holatda taqdim etiladi va barcha ma'lumotlar o'zingizga Telegram yoki WhatsApp orqali o'zingizga jo'natib beramiz. Va shu bilan birgalikda deportatsiya yoki zabrit ne ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Qaytgancha Rossiyadan O'zbekistonga yoki da Tojikistonga, Qirg'izistonga aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, eng arzon narxlarda biletlar ham sotib olishingiz mumkin.